Uxladilarmi? Yor keladi, yor keladi. Bu sigaret chekoptimi? Gazini beraman. Dada, dadajon, kechiring. Ey, manga qara, sigaret qachondan beri chekopsan? Sigaret maniki emas, Tolib tog'amniki, ishonmasangiz telefon qilib so'rang. Tolib tog'im yerdan qilmasangiz bo'lmaydi. Tinchmi, qayish qilib? Dadam sigaret bilan ushladilar, iltimos, maniki deb ayting. Bo'ldi, jiyan, zerikma. Ey, Tolib, manga qara. Biz o'g'ilcha sanga sigaretni topdi ekan. Shu rostmi? Oha, tog'a, sigaret maniki. Rahmat, rahmat, jiyan. Ey, bu bachcha kimga ketdi, ayron. Sigaret chaksam bilalar. Endi sigaret chakmayman, endi nos chakaman. Ey, manga qara, mollaga qaradingmi? Tovuqlarga ham don berdingmi? Manga qara, nos chekkanmisan? Og'zingni och, jiyanmasanga. Yo'q, chekkanim yo'q. To'xta, qani, kissalaringni ko'ray, qani. Bu nima bo'lmasa? Bu Tolib tog'amniki, dada, ishonmasangiz telefon qilib so'rang. Tolib. Tolib tog'a, yana bitta yordam qilmasangiz bo'lmaydi. Nima gap? Dadam nos bilan ushladilar. Jiyan, oxirgi yordamim shu lekin. Tolib, manga qara. Jiyaningni nos bilan ushladim, lekin saniki deyapti. Ha, tog'ajon, maniki. Bo'ldi, bo'ldi, jiyan, rahmat. Baribir ushlayman. Manga qarang, ajdarcham, ish qilib uyingizga aniq hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q, dadam shahar ketganlar, mazza qilamiz. Ey, yuzi gul yor. Pasport qolibdi-ku, uyga qaytish kerak. Yor yetmaman izlab. Laylak, Uchta, tuxum, qo'ydi. Kech qoldim. Soni Nechta? Nechtasiz, ayting. Yo'q, siz ayting. Yo'q, siz ayting. Ana man aytaman, nashta tug'ganni. Dadajon, qiyrolib kirobsini, Tolib tog'amniki bu, ishonmasangiz telefon qilib so'rang. Ey, Tolibdan so'radim. Sizniki deb aytdi. Endi maniki bu. Kiring, kiring. Otani allatish ana shunday bo'ladi.